Abu Ali ibn Sina'da büyük ajdodlarimizning munosib varislari, O'zbekiston tibbiyot maktabi ananalarining davomchilari bo'lgan siz azizlar o'z faoliyatingizni, olijanob burchingizni bundan buyon ham sharaf bilan ado etasizlar deb ishonaman bunga. Zamonamizning chinakam qahramonlari bo'lgan siz tibbiyot xodimlari bilan barchamiz faxrlanamiz. Juda ko'p qadamlar qo'ydik, juda katta zaminlar yaratdik. Jonajon O'zbekistonimizni, yangi O'zbekistonimizni ertangi kunida juda katta marrani kim bajara oladi? Faqat sog'lom zurriyat, sog'lom millat bajaradi. Kim millatni O'zbekistonda shunday sog'lom qiladi? Faqat shifokorlar.